Энди hayat bir tekiste ketmeydi bar bir. Tosoq bolish kerek bar bir. Энди rejissyorlar ishonmasdan rol bermaganda ekan bola chaqam boqishim kerak deb javob berdim shu. Bu paytda san'atkor qizlarga uylanish yaxshi hisoblanmagan deb shu paytda. Turmushga chiqmaganman. O'zim uchun farzand tuqqanman. Hayotda shunaqa voqealar ham bo'ladi. Ko'pincha men jahlim chiqadigan narsa rejissyorlar yo'q bu eplamaydi deyish. Haqiqiy fidoi ijodkor unga qanday to'siq yoki taqiq qo'yilmasin. U hech qachon o'z kasbini o'zgartirish, uni tark etish haqida o'ylab ko'rmaydi. Hatto bu shaxsiy hayotiga salbiy ta'sir o'tkazsa ham. Yodingizda bo'lsa, bundan bir necha yillar oldin Chorrahadagi uy seriali tomoshabinlar tomonidan iliq kutib olingan. Bu serialda Barno rolini ijro etgan aktrisa Zulfiya Raimqulova ko'rsatuvimizning bugungi qahramoni bo'lyapti. Azizim ko'rsatuv qoshida o'sha serialda o'ynagandim. Bitta oilan taqdiri, men ikkinchi qiz bo'lib o'ynagandim, opa singilli bo'lganmiz. O'sha Barno roli meni tanitgan ko'proq. Haligacha yetishadi. Hattoki bir voqea bo'lgan mani qahramonim meditsina fanlari kandidati. Erim juda o'ziga yarasha yaxshi pul topadi. Ну yurib ketadi-da. Baba hamma narsaga chidayman men, sabr toqat bilan chidayman. Qahramonim, mani qahramonim sabr toqat bilan chidagan. O'sha serialni ko'rgandiki, men endi kinoda ishlaganimda bir xonadonda kino film olgani bordik. O'shanda bizani meni shu qahramonim hayoti o'sha situatsiyasi voqeligi ularning oilasiga ham tegishli bo'lgan ekan-da. O'shanda haligi ayol onasi aytgan ekan. Mana men bu ayolni qaragan hamma narsaga chidadi bu. Men bitta oilani, men o'zimga kelayotgan bitta oilani ajrashishdan saqlab qolgan ekan. Balki bunaqa voqealar ko'pdir. Zulfiya necha yillardan beri aktrisa sifatida faoliyat olib borayotgan bo'lsa-da, u tomonidan ijro etilgan rollari orasida ko'zga ko'ringanlari juda ham kam. Bu nimadan dalolat? Aktrisa rollar borasida injiqligidanmi yoki biror bir to'siq mavjudmi? To'siqlar asosan shu teatr sohasida uncha bo'lmagan, menim uchun bo'lmagan. Kinoda ko'pincha misol uchun ko'p rejissyorlar meni kak aktrisa sifatida tan olishmaydi nimagadir. Bilmayman. Masalan, yaqinda bundan bir necha oy oldin bitta serialga tasdiqlashdi. Jasur Shametov olmoqchi bo'ldilar. Chaqirishdi, bordim kastingga. Kostyumlarni tasdiqlashdi, tekstni berishdi, syomka kunlarini etamiz deyishdi. Keyin nimadir bo'ldi-yu, ular prodyuserligiga o'tib ketdilar, Odil degan rejissyorni chaqirishdi. Men Feruza Sabitova bilan, men bu bizan teatrdan tashqari, Mark Vail nomidagi Ilhom teatrida ham ishlayman. Taklif qilingan aktrisa, kechqurun spektaklimiz bor edi, Feruza aytdi, shu ofisga shunda o'tib ketaylik, chaqirishdi deb. Borsak o'sha gruppa so'radim. Men syomkalarim qachon desam, Odil aytdiki, men umuman sizni aktrisa sifatida bu rolda ko'rmayapman dedi. Nogiron ayolni o'ynashim kerak dedi, oyog'i yurmaydi. Keyin gapdan gap chiqib ketdi. Kinolarda nima gaplar dedi. Kinoda shu teatrda ishlayapman dedim. Teatr aktrisaligimni umuman bilmas ekan u. Keyin men bundan 2 yil oldin yapon rejissyorini filmida tushdim, Na krayu zemli degan. O'zbek aktyorlardan 2-3 ta Adis Rajabov bosh rolda, mana o'sha yerda borman, Jo'rabek,
Didor teatridagi xo'jayinim o'ynadi. Kiyoshi Kurosawa degan rejissyor. Operator ayol kishi ekan. Ular tan berdi. Mani ijroyimga-da. Asosiy shu-da chaqirishadi, borishadi, borsam tasdiqlashmaydi. Shunga hayronman. Ulan dedi pastor balki. Yapon ijodkorlari tomonidan tan olingan aktrisa, ona vatanida tan olinmasligi achinarli holat emasmikan? Menga achinarli emas. U bizanda rejissyorlarning problemasi. Rejissyorskiy videniye degan narsa bor. Masalan, proba bo'lish kerak, video proba, foto proba. O'tmaganbekin nima qilishim kerak? Men shunaqa genialni aktrisaman, men anaqa deb men ularga iltimos qilaman, yalinmaymanmi? Mani eng asosiy joyim mana sahna. Men har doim 10 yil o'zbek filmida ishlagan bo'lsa, rejissyorlarga aytardim: "Teatrga boringlar, ko'ringlar, aktyor mahorati sahnada ochiladi. Eng katta pokazatel mavj bu sahna." A ular meni filmiga chaqirmasa, ularning problemasi, ularning yutug'imi, kamchiligimi men bilmayman. Men eng asosiy joyim meni sevimli kasbim bor, men teatrda ishlayman. Birinchi o'rinda menda teatr turadi har doim. Besh qo'l baravar deya olmayman. Guruchni ham kurmagi ko'rmaysiz bo'lmaydi-ku. Men masalan, yaqinda O'zbek telefilm studiyasini Husnora Ro'ziyeva menga chatashmasam, Baxtsiz kuyov filmida tushdim. O'sha 1915-yil, hozirgi zamon. O'sha yerda birinchi qismida qizni onasini o'ynadim, ikkinchi qismida bolani onasini. Zo'r rejissyor qiz ekan. Rejissyorskiy videniyasi bor. Timsollar orqali shunaqa zo'r film oldi. Aktrisa 10 yil davomida kinostudiyada rejissyor yordamchisi sifatida ishlashiga to'g'ri keladi. Ana shu davrni Zulfiya o'zi uchun ancha foydali muddat deb hisoblaydi. Lekin meni baxtim, men 10 yil kinostudiyada ishlaganimda men professional rejissyorlar bilan qo'l ostida assistent bo'lib ishlaganman. Men o'shandan g'ururlanaman. Juda katta maktab bo'ldi menga bu ham. O'rganmagan kasblarimni o'rgandim. Her daha iyiydi. Bir tekrar. Geldim. Спасибо, Танюш. Ana. Bu burası tola konli. Azı borup rekvizitimi teşirim. Aktrisa bilan suhbatimizda uni o'z ijodini qanday boshlaganligi borasida so'radik. Biz 3-ta kursdoshimiz Abror Hidoyatov teatriga keldik. Normatov Po'lat. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mehriddin Rahmatov hozir O'zbekiston Milliy akademik drama teatrida faoliyat yuritadi. Men keldik. Buxoroy Sharif degan spektakl bor edi. 3 kun ichida Bahodir aka hammamiz bilan alohida suhbatlashdilar. O'shanda birinchi bo'lib 2 ta kursdoshim kirib chiqdilar. Endi kulgili voqea edi. Bahodir aka huzuriga kirding, endi bab hayajondamiz. Mashhur rejissyor, dunyo tanigan, juda aqlli inson, juda talantli, qattiq qo'l inson. Shunda ko'rdilar-da, nega bu impas dedilar. Men aytdimki, endi men ham gapga usta bo'lgan bo'lsam kerak, aytdimki, yoshlikda vitamin kam yeganman dedim, kulib yubordilar. Keyin shu bilan Buxoro Sharif spektakliga o'tdi. Buxoro folklori bor edi. Mavridi tojik tilini tushunmasdim umuman o'sha payt. 3 kun ichida tojik tilidagi ashulalarni yodlab olishim kerak edi. Yugurdim, so'radim, harakat qildim. Yo'q, o'sha 3 sentyabr kuni kirdilar-da tabrikladilar. Aytdilarki, bu seni 2 tug'ilgan kuni eslab qoldi. Bahodir aka bilan ishlash maroqli edi, juda aqlli inson edilar. Yomon deya olmayman. Chunki o'rgatdilar ko'p narsani. Endi shunaqa bo'ldiki, bo'tta hech kim oq-qora deb ayblay olmayman. Shu tariqa Zulfiya hozirdagi O'zbekiston Davlat Drama teatridagi faoliyatini yakunlab, Qarshi shahridagi Eski Machet teatr studiyasida ishlay boshladi. 1 yildan so'ng Zulfiya poytaxtdagi Satira teatriga keldi. Endi hozir xudoga shukr, rahbariyatda yaxshi sanjar.
Sattorov degan direktor binosi ham bor, oldin binosi yo'q edi. Bog'chani binosida ishlaganmiz. Keyin binosi bo'lmagandiki tomoshabin kelmaydi. O'zbekistonning hamma hududiga borib kelganmiz, maktablarda, sport zallarida o'ynardik. Keyin rahmatli domlam Zufarov klubi Rahmatjon ish etdi. Qizim satira san joy emas o'smaydi degan. Shunaqa gap yurganda, masalan, teatrlar orasida. Bu bor narsa edi. Hozir yaxshi professional aktyorlar yig'ilgan ishlashyapti o'tdi, binosi ham. Men juda ham xursandman bu teatr uchun. Ko'chadan qoravul bo'lib kelsang satiraga. Aktyor qilib olishadi degan gap bor edi. Men kelgan payt shunaqa edi. Bog'chani binosida ishlardi. Bu voqea 2000-yillarda bo'lganda. Maytaplarda ham o'ynaganmiz, sinfda ham o'ynaganmiz, partani oldida. Shunaqa narsa bo'lgan. O'g'il bola yetmagandek, o'g'il bolalarning rolini ham o'ynaganman. Shunaqa bo'lgan. Ammo satira teatrida ham aktrisa o'zini topishi va mudom shu maskanda faoliyat yurita olishiga ko'zi yetmadi. Odam, masalan, bitta joyda ishlagandek, uni joyimi yo'qmi sezadi-yu baribir. Keyin bu ona orasida kinoga taklif chiqdi, assistent bo'lib ishlagin dedi. Bordim, ishladim. Birinchi filmim Orol baxtim mani Renat Galiyevki. Nukusga borganmiz, Qoraqalpog'ga, Mo'ynoda, cho'lda, Xlapushkada ishlagan assistent. Shundan keyin ishim yoqib qoldi shekilli, ikkinchi filmga chaqirishdi. O'shanda Mavlana keldilar. Direktor satira teatrining direktori Xajayev. O'sha aytdilarki, biz siz bilan boshqa kontrakt tuzmaymiz deydi. Siz kinoni tanladingiz deyishdi. Kim mayli endi, nima deyman. Bu aktyor o'sishi kerak-ku, menga kino sohasi qiziqroq bo'ldi. Shu zaylda Zulfiya 10 yil o'zbek filmda qolib ketdi. Ammo ushbu maskanda ham o'ziga yarasha qiyinchiliklar va yozilmagan qonun qoidalar bor edi. O'sha paytda, endi unda qizim kichkina edi. O'tta shunaqa ish bo'lganki, misol uchun seni kartinaga assistent sifatida taklif qilishsa, o'shanda oyligingiz ham ketadi, stajingiz ham ketadi. Kartina bo'lmaganda o'tirishing kerak. Ovqat yeyish kerak-ku, bosh qopdi. Turmaydi-ku. Keyin menga o'zi Ilhom teatrida ishlashni orzu qilardim. Bilmayman, yoqardi o'sha Ilhom muhiti, spektakllari. Shu bordim, Boris Anjgafurov, o'sha badiy rahbari bilan gaplashdim. Shunaqa qilib Ilhomga kirdim. O'zbek film kinostudiyasida filmlar suratga olinishi to'xtab qolgach, Zulfiya boshqa ish izlay boshladi. Chunki Ilhom teatrida u birgina spektakl uchun chaqirilgan edi. Menga aytib qolishdi, hozirgi bizani bosh rejissyorimiz Umarov Valixan Mirvasiyevich, ularga katta rahmat deyman. Ular unda o'zbek teatri raisi bo'lib ishlardilar. O'shalar aytdilar, shu Rus akademik drama teatrida Alisher Navoiyning Hamsasi qo'yilyapti. Men shu bilan shu teatrga keldim. Tavsiya qiluvdilar, keldim. Mana bu bizning sahnamiz. Men uchun juda muqaddas joy hisoblanadi. Hozir rekvizitlarni tekshirib olishim kerak. Hammasini joyiga qo'yishadi, baribir tekshirib olish kerak. Har ehtimol ehtiyot bo'ling. Shu tarzda Zulfiya Rus akademik drama teatrida ishlay boshladi. Aktrisa oiladagi muhit, ya'ni otasining qiziqishi, undashi oqibatida san'at sohasiga kirib kelganligini eslab o'tdi. Otasi nogiron bo'lishiga qaramay, qiziga teatrga muhabbatni singdira olgandi. Odamlar umuman san'atga aloqasi yo'q. Chuqursoyda sex boshlig'i bo'lib ishlaganlar. To'g'ri so'z, haqiqat go'y inson adam. Shu odamlar orqali deb bilaman. Aktrisa hozirda 3 xonali uyda 11 nafar kishi bilan birga yashab kelmoqda. Uyda men, oyim, adam, qizim, ukam, katta ukam, kelinim Nodira, ularning farzandi
Allah xudo xolasa uchta bo'ladi. Sabriya Nur Muhammad, kichkina ukam Akmal, kichkina kelinim Muqaddas va Azamat. 11 ta odam turamiz. Tabiiyki bir savol tug'iladi. Bunday holatda yashash unga noqulaylik tug'dirmasmikan? Juda tug'diradi. Juda tug'diradi. Masalan, men uyga kelib repetitsiya qilishim kerak. Bolla yugurib yuradi. Sevimli ammajonisman. Voy madamga qarashim kerak. Kecha uxlagandan keyin tekstimni qaytaraman, repetitsiya qilaman. Mana hozir ko'rdinglar, shu doktor Aybat ertagida 5 ta raqs bor, o'shani noutbuk orqali kechasi ham uxlaganda repetitsiya qilganman uyda. Nazarimizda aynan ana shu tabassum ortida qandaydir armon yashiringandek tuyuldi. Yolg'iz qizim bor, Raziyaxon. Ona kasbini oldi. Estrada sirk kollejida hozir maxsus san'at maktabi bo'lgan, 11 sinfda o'qiydi, aktyorlikda. Yolg'iz onaman. Qizim o'zim katta qilgan. U paytda san'atkor qizlarga uylanish uncha yaxshi hisoblanmagandek shu paytda. Qo'rqishardi, bilmayman. Hozir endi yaxshi bo'lib qoldi. San'atkor qizlarga uylanish bu juda yaxshi. Reklama. Biz paytda unaqa emas edi. İşanışmazdı deyip, bilmiyemem demek. Lekin, sanatkar ayollarına yaxşı uyu bekas çıkadı, yaxşı umur yolda çıkadı. Yani onu kadirge yetken insan var, kadirge yetmegen insan var. Hoş, aktrisanın oddiy ayollik baxtını his etib yaşaşıge. Nima xalaqit qilgan? Yoki bu Zulfiyaning inciklikleri sabab, yolg'iz ayol boshi bilan qizini katta qilishiga to'g'ri keldimikan? Turmush o'rtog'im qizimi dadasi yengil hayot qidirgan deb. Boyvachada bo'ylaganmanmi bilmayman. Bo'lmagan turmushimiz, bo'lmagan ajrashib ketganmiz. Men ajrash tarafdori bo'lmaganman o'zlar. Qiyinchilikdan qo'rqardim. Erkak kishi bo'libdi. Aktrisaning qizi bu voqealarga qanday munosabatda ekan? Axir ota-onaning bir oila bo'lib hayot kechirmasligi har bir farzandga o'z ta'sirini o'tkazmay qo'ymaydi. Dadasi ko'p yolg'on gapirardi deb. Shunaqa voqea bo'lganki, qizim 3-4 yoshda edi. Men unda ishga ketdim. Ukam olib chiqibdi, ko'rishdi. Yani shu bilan shamolatib olib kelgan ekan. Sovuq suv berib qo'yishibdi. Men qizimni juda asir etdim de, shamolab qolgan. Keyin va'dalar bergan qizimga, kichkina yosh bola. Senga televizor olib beraman, kiyim kechak olib beraman. Zo'r bo'ladi. Ishonasizlarmi? 3 yoshli bola bir oy telefonni ustidan ketmaganda adam telefon qiladi. Men shunaqa xolamasdim-da men shu situatsiyaga. Men yo'g'imda olib chiqib ketishganda qizim. Keyin bir yarim yilmi, 2-3 oy o'tgandan keyin telefon qildilar. Qizim, ona qizim. Qizim yaxshilab so'kib turib ham qo'ygan. O'shandan keyin o'sha adasiga ishonmadi. Bir etuvdi deb, bir 2-3 martami ko'rishgan ular. O'zim olib chiqqanman. Hattoki shunchalik mehri kuchliligidan 10 yoshli qizini tanimagan deb. Telefon qilib kim uyoning dedi. Shunaqa bo'lgan. Alimentga bermaganmi, kerak emas deganmi. O'zim katta qilaman degan. Keyin shu bilan 10 yoshda keldi, yana bir nima bo'ldi, yana aldab ketdi bizni. Tug'ilgan kunni qilib beraman degandi. Pul olib kelaman, borib gaplashing, anaqa degan. Chiqib sharmanda bo'lishimga azgincha qo'y, mehmonlar yetib qo'ygan, men ishonib qolganman. Men ishongan, men mayli aldasa qizim aldab nima qiladi? Qizim o'shanda aytgan. Oy, endi xudo xolasa 18 yoshimda kelalar shekilli degan. Qizim o'zi 10 yoshli qiz. Ammo shunday bo'lsa-da, qahramonimiz u insondan aslo xafa emas. Hattoki minnatdor. Rahmat katta shu qizimni dunyoga kelishiga sababchi bo'lgan. Bundan ortiqga o'tmagan. Shunaqa narsalar bo'lgandi. Men bu narsani bekitmayman. Bu bor narsa. Qog'ozga o'rab nima qilaman? Voy, men bunaqa bo'lgan, bunaqa bo'lgan. Borni yetdim. Ko'pincha de san'atkorlar yolg'onchi bo'ladi. Hayotda unaqa, sahnada unaqa, menda unaqa emas. Unaqa variant, unaqa menga tegishli emas. Sabr qildim, toqat qildim. Xudoga shukr, mana 18 yoshga to'ldi.
biz hani kes bilesiz o cüde kub narsaga bağlı. Sabır taqatli bo'lish kerak. Rolingni kutasan, o'zingni rejissyoringni kutasan, unvon kutasan, bu ham bor. Sabır qilsang hamma narsa bo'ladi. Sabır qildim hozir, hammasi yaxshi. Men o'zim xolamagandim qizim bizning kasbga kirishini. Endi o'zi xoladi, o'zi tanladi. Aytganman, butun zahmatini, qiyinchiligini, og'irligini bilasan. Yoshligimda syomkalarga olib chiqib yurardim-da o'zim. Kinoda katta bo'lgan qiz. O'zing tanla. Agar eplab ketsang, eplagin dedim. Qiyin. Biladi, o'zi xoladi shu narsa. Aktrisamizning hikoyasini eshitib turib, bizda uni shuncha sabr-toqat bilan hayotning achchiq chuchugiga chidab yashashining asl sababi nimada ekan degan savol tug'ildi. Men harakat ham qilib ko'rdim bir payt. Boshqa ishga taklif qilishdi. Ishonsam, bir oy o'tpiskada ishladim, chidolmadim. Lyusi Kirillovna qo'shnimiz bor edi, saloni bor edi, svadibniy salon, kelinlarni liboslari. O'sha paytda oyli 30 juda zo'r edi. Bir oy ishladim, chidolmadim. Qol dedi. Oyligini ko'tarib beraman dedi. Yo dedim, nima yetmayapti sangacha, kulis hid yetmayapti dedi. To'g'risi, yaxshi ko'raman o'zimga, o'zimni kursdoshlarim ham aytadi. Juda yaxshi ko'rasan o'zingni kasbingni, juda yaxshi ko'raman to'g'risi. Kinoni tashab teatrga qaytdim-ku. Sahna tuzatadi, sahna shunaqa ilohiy narsa, men so'z bilan uni narsani tasavvur qila olmayman. Masalan, maziz bo'lmay sahna ichsiz sahna tuzatadi. Sahnani sevsiz sahna sizni qo'llaydi. O'ligimni tashab ishni mana hozir ko'rdinglar-ku, sahnadagi partnyorlarim o'zimdan 20-25 yosh kichkina. Shular bilan baravar ishlayman. Bilmayman, juda yaxshi ko'raman o'zim kasbimni, to'g'risi hech narsaga aralashmayman. Ba'zida Zulapani tez-tez jahllari ham chiqib turadi. Shunda shu sharta-sharta gapiradigan odatlar bor. Lekin bu beg'araz. Bir yonadilar-yu, keyin bir o'chadilar. Demak, shunaqa bo'lish kerak. Demak, odam peshanasida yozuv bo'ladi dedi. Demak, menga shu kasbda bo'lishim kerak ekan. Shu yerda bo'lishim kerak. Ayni vaqtda, ayni damda demak, men shu yerda bo'lishim kerak. Boshqa kasb. Men achinmayman. Achinmayman. Hech. Suhbatimiz oxirlab borar ekan, Zulfiya hayoti davomida sodir etgan xatolari haqida gaplashdik. Inson hamisha xato qiladi. Bu insonga mos narsa. Xato o'sha xatolarni keyin qilmasligiga sabab bo'ladi. Xato qilib turish kerak. Bo'lmasa unda tushunmaysan, oq bilan qorani ajrata olmaysan. Menimcha xato qilish kerak. Bizaga qaraydi, yordam beradi, hech qachon tashab bo'lmaydi. Ukalar bilan hammamiz yaxshi yashaymiz. O'zi boshqarib turadi qizini ham. Qatto turadi. Lekin tez-tez kasal bo'lib turadi o'zi. Shunga ham qaramay ishlariga yugurib ketaverardi. Kasal bo'lib anta yotmaydi. Men kasalman. Dori ichadi, boshqa qiladi, yana yugurib ishga ketaveradi. O'zini kasbini sevadi. Zulfiya bilan gaplasha turib, o'yga cho'masan kishi. U kabi nozik, yelkasiga shuncha tashvish, shuncha dard va alamni ko'tarib yurib, yana hayotdan roziman, shukr deydigan insonlar ko'p bo'lmasa kerak. Men Xudoga shukr. Men juda mamnunman. Men Xudoga shukr qilaman. Ertalab turganimda ko'zimni ochsam, xursand bo'laman. Nafas olayotganimda, qo'l oyog'im yurayotganimda. Keyin Xudoga shukr. Ust boshim but. Yeyotgan ovqatim bor. Sevimli kasbimdaman. Yaqinlarim hayot. Birovdan qarz joyim yo'q. Birovga yomonlik qilmadim. Shundan xursand. Bu dunyoga mana shundoq keldingiz, shundoq ketasiz. Hamma narsani hal qilsa bo'ladi. Muomalada, hurmatda, hamma gap shunda.
Mana uchta bolang kimga kerak deganlar-da. Onam ko'p tillar nord. Ketvarganman. Shunaqa kunlarim ham bo'lgan, panjaraga qarab yig'lab o'tirardim. Inson o'ziga bog'liq hayotini qanaqa bo'lib ketishi.